Ma'lumotlarga ko'ra, Andijonga yil mobaynida xorijiy davlatlardan 100 mingga yaqin sayyoh kelar ekan. Tabiiyki, Andijon ular uchun yangi joy, yangi manzil. Adashib qolishi hech gap emas. Butun dunyoda, hatto kichik shahar va qishloqlarda ham yo'l ko'rsatkich belgilari juda keng qo'llaniladi. Ya'ni, biror sayyoh begona joyga kelib qolganda manzilini qiynalmasdan topish uchun xo'sh, bu masalada viloyatimizda yetarli choralar ko'rilganmi? Xorijliklar harakatlanishda qiyinchiliklar va muammolarga uchrashmayaptimi? Muhimimiz ayni mavzuda so'z yuritadi. Andijon viloyatiga sayohat qilish maqsadida yiliga 80 mingdan ortiq xorijiy sayyohlar tashrif buyuradi. Ularning 65% tibbiyot, 20% eko hamda agro, qolgan 15% esa etno turizm yo'nalishiga to'g'ri keladi va ularning yo'llarda erkin harakatlanishini ta'minlash maqsadida bugunga qadar 285dan ortiq yo'l belgilari o'rnatilgan. Tan olish kerakki, viloyatimizda turizm imkoniyatlarining ortishi natijasida sayyohlar oqimi ham ko'paymoqda va xorijliklarni o'ziga ohanrabodek tortadigan maskanlarimiz bisyor. Ayni paytda bir vaqtning o'zida 2500 ta sayyohni qabul qilish quvvatiga ega 113 ta joylashtirish obyektlari faoliyat yuritmoqda. 15 ta turizm marshrutlari mavjud. Qolaversa 422 ta madaniy meros va 72 ta turistik obyektlar faoliyat yuritmoqda. Bundan tashqari sog'lomlashtirish maskani Xonobod, turizm qishlog'i Imomata kabi dillarga xush yoquvchi yashil hududlarimiz ham turistlar uchun qiziq. Rivojlangan mamlakatlar tajribasidan ko'rish mumkinki, sayohat maqsadida tashrif buyurgan mehmonlarning manziliga adashmasdan yetib olishi uchun har qadamda yo'l ko'rsatkich belgilari o'rnatiladi. Bizda ham ushbu tajriba ommalashib bormoqda. Andijon viloyatida turizm jihatidan eng katta potensialga ega hududi bo'lmish Xonobod shahriga ketish qismida 9 ta Imomata qishlog'iga 10 ta turizm navigatsiya ko'rsatkichlari ayni vaqtda o'rnatildi. Yo'l navigatsiya belgilari manzilga qancha masofa qolganini va o'sha joy haqidagi umumiy ma'lumotni taqdim etsa, axborot ishora belgilari yo'lning qaysi qismida qanday obyekt borligini ko'rsatib turadi. Deylik, mehmonxona, muzey, aeroport, shifoxona, masjid, oshxona kabi obyektlarga ehtiyoj tug'ilsa, sayyohlar shu belgilar orqali borishlari mumkin. Bugunga qadar shahar ko'chalariga 1049 dona axborot ishora yo'l belgilari o'rnatilgan. Ilgari bu kabi yo'l belgilariga talab u qadar yuqori emasdi. Endilikda esa tadbirkor uchun buyurtmalar ortib boryapti. 300 dan ortiq turizm yo'nalishidagi yo'l belgilari hozirda talab qilinyapti. 2022-23 yillar davomida shu narsani ishlab chiqarib joylariga o'rnatamiz. Viloyatimizda bo'lib turgan turistlarning fikri bilan qiziqamiz. Xo'sh, ular manzilni topib borishda qiyinchilikka uchramayaptimi? Hiç problem olmadı. Türk lokantaları var, yollarda levhalar var. Gayet güzel bir şekilde işaretlere baktığınız zaman turistlerin kolaylıkla gelebileceği bir yer. Demak ki, harakatlar zoye ketmayapti. Lekin o'rnatilgan navigatsiya va axborot ishora belgilari yetarli emas. Qulaylikni ta'minlash maqsadida ularning sonini yanada oshirish kerak. Rejalar ham shunga qaratilgan.